Rostdan mana shu katta dachani 1,5 million deyapsanmi? 1,5 million beradi. Akang urushmaydimi? Yo'q. Bo'ldi, ukam. Договор. Shanba kun договорный. Ha. Dachani lokatsiyasi zo'r joyda, do'stlar. Dachani lokatsiyasi shundoq eski bochkadan atigi 50 metr tepalik joylashgan. Летний basseyn o'nga 5, tapchan, qozon uchun hamma sharoitlar bor. To'g'ri, katta panorama, mazza qilib dam olish uchun hamma sharoitlari bor. Pastda egalar nomerini qoldiraman. Qaranglar, keng katta холл, panorama oynadan полный природа ni tomosha qilasizlar. Ho'p, bu yerda уголок mebel, PlayStation, karaoke, hamma sharoitlarimiz bor. Bu yerdan ham terrasaga chiqsanglar bo'ladi. Hamma narsamiz zo'r, dachamizda абсолютно yaxshi. Общий necha kishi joy bor dachamizda? Uchta спальный mi? Uchta спальный bor. Birinchi mana детский койка larimiz qo'yib qo'yilgan спальный mizda. Ikkinchi спальный mizda shunaqangi двухспальный o'zini санузел lari bilan, uchinchi спальный miz ham o'zini санузел lari bilan, hamma sharoitlarga ega dachamiz. Зимний basseynlar, hamma sharoitlari bor. Pastda egalar nomeri bor. Rasmlarni o'zlari tashlab beradi. 1,5 milliondan may oxirigacha. Sog' bo'lasizlar.